Rogatka ishqibozlari uchun лазерный рогаткаlarimiz keldi. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmati bor. Mahsulot qo'lingizga tekkandan so'ng to'lovni amalga oshirasiz. Narxi 77 ming so'm. Заказ bermoqchi bo'lganlar "Подробный" tugmasi ustiga bosing. Mana bunisini ko'rib, Chaqmoq Makvin esimga tushib ketib qoldi. Рогаткаga cho'tka ekan. Uch burchak ko'rasizlar, V shakliga o'xshaydi. Qo'lda zo'r turadi. To'liq metalldan ishlangan. Urib ko'ramiz hozir. Devorni buzib yubormaydi. Xo'p, lazeri bor, lazeri bitta yoqasizlarda. Lazer tushib turibdi. O'sha joyga mo'ljallab turib otsanglar, tegadi lekin. Mana shu joyga mo'ljallamasanglar, tegmasligi mumkin. Xo'p, komplektida lazeri bor, прицелi bor va bitta mana bunaqa yashil rezinkasidan chiqadi. Yaqinroqdan ko'rsatay. Chiroyli, a?